Biz bugün özü bir töktab, fikirlerimizni bir joyga jamlab, nima ish qilyapmiz özü, biz qaysi tomonga boryapmiz özü. Ticaret qilyapmiz, maqsad nima? İş qilyapmiz, undan keyinchi? Masala bo'lyapti, mojaro bo'lyapti, mushkulot kelyapti, ustimizga sinov kelyapti. Xo'p, nimadan o'sha? Tilimizdan bugun har xil gaplar chiqyapti. Nega? O'zi biz qaysi tomonga boryapmiz? Xo'p, bugun savob amal qildik. Hamma joyda aytib yuramiz. Men falon yili 100 kishiga iftor qilib berganman. Falon kuni men masjidga falon pul berganman. Falon kuni men falon qilganman. Xo'p, mayli. Alhamdulillah, Alloh baraka bersin. Siz qilgan, sizni o'zingizni qilgan yaxshiliklaringiz yodingizda ekan. Birodar, bir gunohlaringizdan gapiringchi. Nechta gunoh qilgansiz kecha, bundan oldingi kun, bir yil yoki 3 yil oldin qilgan iftorligingiz esingizda ekan. 3 yil oldin qilgan gunohlaringiz haqida gapiring. Bizniku qilgan amallarimiz, yaxshi ishlarimiz yodimizda. Qilgan gunohlarimiz esimizda yo'q, xuddiki biz farishtaday. Bir odam bilan gaplashsak, eng yaxshi odam, eng hayotida to'g'ri odam o'sha, eng gunoh ham qilmaydi, faqat yaxshilik qiladi. Shunaqangiday o'zini tutadi, birodar. Unday emas aslida. Siz o'zingizni bir gunohlaringizni sarhisob qiling, savoblaringizni sarhisob qiling. Alloh taolo albatta kechiruvchi zot. Lekin o'sha gunohlarimizga tavba qilaylik. Bir shayx tijorat qilaman deb bir ayoldan pul olgan ekanlar, ozgina. O'sha tijorat o'xshamay qolibdi. Va butun uylarini ham sotib tijoratga tikkan ekanlar. U tijorat ham o'xshamagan ekan. Kasod bo'lgan ekanlar. Kasod bo'lganlarida ayol kelib, qari ayol mahkamaga arz qilibdi. Qozi, falon odam ahli ilm, olim, shayx tijorat qilaman deganiga men ko'pchilikka pulimni bermaganman. Men o'sha odam halol odam deb beruvdim, lekin meni pulimga bu xiyonat qilyapti. Bermayapti. Aytadiki, tijoratim o'xshamadi deydi. Tijoratim yurmadi deydi. Kasod bo'ldim deydi, pulingni bera olmayman deydi. Qozini olib, qozini oldilarga shayxni olib kelganlarda haqiqatda to'lashlikka imkon yo'q. Bo'ldi, undan yo uni to'laysiz, yo men sizni zindonga tashlayman dedi. Shayx aytdilar, mayli, endi ilojim yo'q, to'lashga narsam yo'q. Zindondan bo'ldilar va uni shahar eshitdi-da hammalari pul yig'ib, ayolni qo'liga tutqazib, u kishini zindondan xalos qilayotgan vaqtlarida qozi chaqirgan ekan. Ey shayx, siz nima deb o'ylaysiz? Nega bunday bo'ldi? Bu sinov ustimizga nega keldi? Siz shayxsiz, sizdan buni kutmagandik, dedi. Deganda shayx aytdilar, men bilaman dedilar. Nima uchun bu kelganligini? Men bilaman dedilar. Qayerdan bilasiz? Falon yili edi dedilar. Bundan 7 yilmi, 8 yil oldin edi. Bir qo'shnim, bir birodarim meni oldimga kelganida u mendan bir narsa so'radimi, bir nima qo'ydimi, men unga nima dedim? Ey, seni o'zi hech narsang yo'q ku dedim. Seni hech narsang yo'q-ku dedim. Bizda bor-ku mana. Ey, gadoy deb yuboradi. Ey, seni hech vaqt qo'ying yo'q-ku deydi. Sen kambag'alsan deydi. Sen qashshoqsan deydi. Qanaqangidir so'kishlar aytadi. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Ehtiyot bo'ling, birodar. Shu holatni men falon yigitga aytganman dedim. Sen o'zi hech narsang yo'q-ku, tijorat qilaman degansan. Diyapsan degan ma'noda gapirganman. Mana shu aytgan gapimni javobi mana shu. Endi o'zimda hech narsa qolmadi dedi. Dedilar shayx. Shayxni qarang. 8 yilmi, 7 yil oldin til bilan birovni qalbini ranjitganlarining gunohi yodlarida esingizda. Eslarida. Shu uchun dedilar. Men u hozir yigitni oldiga boramanda undan uzr so'rayman. Va undan keyin davom ettiraman, inshaalloh yaxshi bo'ladi dedilar. Haqiqatda shunday bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Bizni
kecha qilgan gunohlarimiz yo bundan oldingi qilgan kimga qanaqa gap gapirganlarimiz esimizda yo'q-ku o'zi. Bizni ustimizda balolar, sinovlar kelyapti. Qayerdan ekanligini bilmaymiz bugun. Nega deb o'ylaysizmi? Chunki biz qaysi gunohlarimizni ortidan bu sinovlar kelyapti. Ko'pligidan biz bilmaymiz hozir. Ko'pda shayxni o'zlari nechtadir gunohlari bo'lgan aytdilar. Falon bo'lgan, falon joyda xuddi shunaqa holat bo'lgan. Bizni ustimizda kelayotgan balolarni biz fahmiga ham bormaymiz, chunki gunohlarimizni ko'pligidan sanolmaymiz ham hatto. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Alloh G'afurur Rahim zot. Shuning uchun ko'p ma'ruzalarda aytamiz. Birodar, istig'forni ko'p aytaylik. Bu nafaqat menga, hammamizga taalluqli bo'lgan gap. Birodar, istig'forni ko'p aytaylik. Namozlarda ehtiyot bo'laylik. Qanday? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Kim oyatal kursiyni o'qsa. Bilamiz-a ko'pchiligimiz. Bilmasak telefonimizdan o'qiylik. Bir qog'ozga chiqarib olaylik o'shani. Kim oyatal kursiyni o'qsa. Oyatal kursiyni o'qigandan keyin 33 marta subhanalloh, 33 marta alhamdulillah, 33 marta Allohu akbar va 100-uncisida la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah. Lahul mulku va lahul hamd va huwa ala kulli shay'in qodir degan duoni o'qsa 100da. Uning gunohlari dengizning ko'pigichalik, ko'p katta bo'lmasin, Alloh taolo uni kechirib yuboradi. Bugun jamoatga qatnashyapmizda, mana shu zikrlar qolib ketyapti, turib ketyapmiz birodar. Mayli turib ketsak ketaveraylik. Lekin ichimizda shuni qilaylik birodar. Qo'limizda tasbihlarimiz bor. Qo'limizni Alloh taoloni o'zi sanaydigan tasbih qilib yaratdi. Bugungi kunda texnologiya rivojlandi, har xil elektron tasbihlar chiqdi. Oyatal kursiyni o'qib, mana shu 33 33 33 100-uncisida la ilaha illalloh vahdahu ni o'qiylik. Alloh taolo gunohlarimizni kechirsin. Shuning uchun ko'p ma'ruzalarimizni aytamiz. Boshqa-boshqa zikrlar aytishligimiz mumkin, juda ko'p zikrlar. Lekin istig'forni ko'paytiraylik, chunki gunohlarimiz ko'pda. Alloh taoloni o'zi kechirsin. Alloh taoloni o'zi yaxshilik bersin. Chunki biz gunohlarimiz ko'pligidan istig'for aytishlik bizga lozim. Qarzdor odam ehson qilishligining o'rniga qarzini yetib bersin, savobi ko'proq bo'ladi. Shuning uchun bizni gunohlarimiz ko'p. Avvalo gunohlarimizni kechirilishligini Alloh taolodan so'raylik. Alloh taoloni o'zi biz u sizga yaxshilik va fazil bersin. Shunda Alloh taoloni o'zi fazil beradi. Har bir hayotimizdagi har bir nuqta, har bir jabha bandaga bejizga berilmaydi. Uni ilg'ab oling. Unda bir yaxshilik qiling. Unda Alloh taolodan fazil so'rang. Kammi, ko'pmi, kichikmi, ehsonda yaxshilikda bardavom bo'ling. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taolo ibodatlarimizni, ehsonlarimizni, yaxshiliklarimizni Robbim qabul aylasin. Bir xayrli ish masalasida siz azizlar bilan yuzlanishlikni bir ixtiyor qildik. Alloh taoloni o'zi yaxshilik bersin. Xabaringiz bor, ma'lumingiz bor. YouTube tarmoqlarida, Instagram tarmoqlarida, TikTokda, ya'ni ijtimoiy tarmoqda Buxoriylar avlodi nomi bilan biz kaminani ma'ruzalarimiz va biz kamina yonida turgan hamnafas bo'lgan azizlarimiz, aka-ukalarimizning yordamlari cheksiz va inshaalloh mana shu xayrli ishni boshlaganmiz. Ma'ruzalar xolis Alloh taoloning roziligi uchun. Bundan maqsad qanday? Bundan maqsad faqat ilm va Allohning roziligi va siz azizlarni xursand bo'lishliklaringiz uchun. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda to'g'ridan-to'g'ri efirni biz tashkil qilishligimiz uchun siz azizlardan oliy himmat birodarlarimizdan homiylik inshaalloh ishini biz so'ramoqchimiz. Bugungi kunlarda biz akalarimizni birodarlarimizga yordam sifatida va ijtimoiy tarmoqlarni keng ko'lamda yoritib borishlik uchun va inshaalloh jonli efirlarni yanada kuchaytirishlik maqsadida siz azizlardan homiylik talabidamiz. Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytganlaridek yaxshilikning mukofoti faqat yaxshilik. Ehsonning natijasi albatta inshaalloh dunyo va oxiratning saodati. Bugungi kunlarda siz azizlarning
ixtiyorlaringiz, takliflaringiz bilan ko'plab ma'ruzalar ijtimoiy tarmoqlarga joylanyapti va bundan-da ko'proq va bundan-da ko'proq manfaat olishligimiz uchun bizlar, sizlar, butun muxlislar, butun jamoa bel bog'laylik, Alloh taolo qilayotgan yaxshiliklarimizni, ihsonlarimizni qabul aylasin. Va bu esa hammamizdan bo'ladigan sadaqa ijoriya. Ko'pchilik eshitadi, ko'pchilik amal qiladi va Alloh taolo albatta ular eshitib qilgan savob amallaridan bizlarga ham Alloh nasiba yozadi. Shuning uchun bizlarni ham savoblarimiz, sizlarni ham savoblaringiz ziyoda bo'lishliklari uchun siz aziz jamoatga ham, siz muxlislarga ham ilindik. Alloh taoloni o'zi hammamizni yordamchi bo'lishligimizni Alloh taqdir qilsin. Alloh qilgan ihsonlarimiz va homiyliklarimizni Robbim dargohida husnul mustajob aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.